Endi dachadagi bo'layotgan hamma narsani, xudo xohlasa, aka, mana Telegram kanalimga o'tib olsangiz. Video oling, video oling, iltimos, iltimos chegani. Chiqib ketyapmiz, qatga chiqib ketyapmiz. Yo'q, ertaga olaymi? Kommentni blokerli yozadi. Kim yozadi, yozadi. Yozmasa bo'ldi. Mana Ozod mana shu bozorlikni 100 ming so'mga qildi. Barakali qilibsan, jigar, gap 100 ming so'mga zo'r yetadi bu. Topgan qo'yib yuborsam bo'ldi, bitta mana shu oxirgisi. Hoppa, biz yetib keldik. Ay ay ay. Uyquni yomon bosibsiz. A? Qani video kelmadingmi? Voy, Telegramga kirmading? Ko'ringanidan ancha kichkina ekan lekin. Rasmda слишком katta ko'rindi-yu. Ol, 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 avaz. Shoshilma faqat. Harakat bor ekan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir, hozir harakat qilamiz. O, pastdan adi-badi qilyapsanlik. Mana shu dachada bo'layotgan hamma narsalarni, xudo xohlasa, agar mana Telegram kanalimga o'tib olsanglar, polni tashlayman. O'shaning uchun tez o'tib olinglar. Mana shu nima bo'layotganini kechami kunduzmi tashlayman. Mana shu bola yomon bola.